Eşiğiniz sıfatıge özleriniz bakı o benesle. Ketti. Bana. Benimce bundan sonra bulmasa gerek. Bundan ortakı bulmaydı. Libbe odam yangi eşiğini bundan hırlamaydı. Lekin bize sizlere köz açı maktadda eşiğini hırlayalımız. Hop, ayız domlaşla bana köyüp durup sizlere eşiğimizin kantiner usttan taşladık. Hop. Bana tayga olav yok yapmız. Özleriniz köyüp durup Xullas eşigimiz Navoiy viloyatiga ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan yangi texnologiyalar asosida. Xo'p, mana ikki tomonimdan alav o'tib yonyapti, lekin eshik yonmayapti, eshik o'zini sifatini yo'qotmayapti. Xullas, eshikni ustiga tayka olav qo'yib, hozir men eshikdan tushaman. Eshikning tagidan ham olav yonyapti, o'z ustiga ham rasvaritel qo'yish to'kib, eshikni ham yo'qotdi. Mana. Aziz obunachilar, bundan ortig'i bo'lmasa kerak. Ko'rib turibsizlar. Olavni yonishiga tagiga ham olav, ustiga ham olav. Ko'rib turibsizlar, eshik mana. Tutashiga ham e'tibor beringlar. Rasvaritel yonyapti, lekin eshik yonmaydi. Ko'rib turibsizlar, mana shu eshigimizni yoqdik, olav qo'ydik. Ana endi. Yana yoniga bitta eshik qo'ygan holatda mana shu yoqqanimizni, konteyner ustidan tashlaganimizni mashina chiqaramiz, Damas avtomashinasini chiqaramiz. Sifatini sinab ko'rgan holatda mana. Xo'sh, mana shu Stigla kompozitni Haustdan ishlab chiqarilgan eshigimizni ko'rsatdik sizlarga. Balandan tashadik, konteyner ustidan mashina chiqardik, tayiga olav yoqdik, ustiga olav yoqdik va suvga tiqdik. Xullas, tayyor mahsulotlarimiz, aytib o'tgan eshiklarimiz mana hozir showroomiga kirdik. Xo'p, aka bizga endi chiroyli qilib bir ma'lumot bering. Bu eshiklarimizning razmerlari qanaqa, qanaqa razmerlarni yasab berasizlar? Masalan, hozir ko'rib turibmiz, bir tavaqali eshik. Ikki tavaqali eshiklarimiz ham bormi? Xo'p, qayergacha dostavka bo'ladi? Narxlari qanaqa bo'ladi va garantiyalar qanaqa bo'ladi? Aziz do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, eshigimiz, men konteyner ustigaman. Mana bu eshikni ko'rsating operator. Hech qanaqa qirilgan, misol nima bo'lgan joyi yo'q, singan joyi yo'q. Mana shu eshikni hozir sinov maqsadida mana shu konteynerni ustidan tashlaymiz. Konteynerning balandligi 280 menimcha, to'g'rimi to'g'ri? Ha, ha. 2 metr mana yerdan. Aha, yerdan 3 metr ekan mana. Xullas, mana shuni hozir konteynerni ustidan tashlaymiz. Sifatiga o'zlaringiz baho berasizlar. Yangi texnologiya asosida ishlab chiqarilayotgan eshigimiz. Xullas, dostavkalari bor O'zbekiston bo'ylab. Ko'rasizlar, ekrandagi telefon nomerlarga aloqa qilsangiz, Big Buxoro kanalidan ko'rdim deganlarga chegirmalar qilib beriladi. Narxi ham optim ishlab chiqarilayotgan joydan sizlarga ko'rsatib o'tamiz, sababki arzon bo'lishi uchun. Xullas, 2-qo'yil, 3-qo'yil, 4-qo'yil emas, 1-qo'yil zavodiga kelganmiz. Mana shu eshikni tug'ilib o'sgan joyga keldik mana. Olib beringlar eshikni. Xullas, hozir eshikni olamiz. Eshik yarim tayyor holatda. Aha. Eshik yarim tayyor holatda haqiqatda ham. Kraska bo'lmagan. Aha. Mana. Xullas, mana shu eshik. Xo'p, og'irligi ham normalni og'ir. Mana shuni ustdan tashlaymiz aziz do'stlar. O'zi eshikni buni ustdan tashlash o'zi xatolik, lekin biz sifatini ko'rsatib berish maqsadida sizlarga tashlaymiz. Shtobi ko'ringlar, o'zlaringiz guvohi bo'linglar, sifati birinchi o'rinda, sifatiga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Hozir tashagandan keyin yoqamiz buni. Yoqqandan keyin mashina chiqaramiz, suvga tiqamiz. Xullas, mana shu eshikni eshik bo'lganiga pushaymon qilamiz. Mana tashlaymiz eshikni. Ko'rindimi? Ko'taringlar. Ko'taringlar endi eshikni. Xo'p. Qanaqa sifatga ega? Qirilganmi? Hech narsa bo'lmagan. Mana ko'rib turibsizlar, yangiday turibdi eshik. Xo'p. Yana bir bor tashlaymizmi? Nima deysizlar? Olib beringlar. Yiqilgan polvon yerdan to'ymas deyilar-ku. Yana bir tashlaymiz. Ana undan keyin yoqamiz. Xo'p. Mana. Bu tomondan mana. Mana. Mana bu tomoni bilan tashlaymiz azizlar. Eshikni sifatiga o'zlaringiz baho berasizlar. Ketdi. Mana. Menimcha bundan zo'ri bo'lmasa kerak. Bundan ortig'i bo'lmaydi. Libbe odam yangi eshikni bunday hırlamaydı, lekin biz sizlarga ko'rsatish maqsadida eshikni hırlayapmiz. Ey. Bo'ldi ketdi.
Agar siz yo'roq edik. Xo'p, aziz domlashlar, mana ko'rib turibsizlar, eshigimizni konteyner ustidan tashladik. Xo'p, mana tayga olov yoqyapmiz. O'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Hech qanday, xudo ko'rsatmasin, uyingizga agar yong'in bo'ladigan bo'lsa, endi bo'lmasinami? Mana shunaqangi suluch paytlarga eshik o'zini xususiyatini yo'qotmaydi. Xullas, eshigimiz Navoiy viloyatiga ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan yangi texnologiyalar asosida. Xo'p, mana ikki tomonimdan olov o'tib yonyapti, lekin eshik yonmayapti, eshik o'zini sifatini yo'qotmayapti. Xullas, eshikni ustiga tayga olov qo'yib, Toshkent piyolasida 40 gradus issiqqa 50 gradusli choyni ichib o'tiramiz. Xullas, barchalarga tavsiya qilib qolaman, mana shunaqangi eshiklarni olib, o'zingizni xonadoningizga yaxshi sifatli eshikni o'rnatishingizni. Xullas, birinchi qo'l zavodiga kelganmiz, mana shu eshikni tug'ilib o'sgan zavodiga. Xullas, aytib o'tganimizdek, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Operator yaqinroq olib kelib ko'rsating, olovni yonyapti va eshikni tayini ham ko'rsating, qanday holatga turibdi. O'zini sifatini yo'qotmayapti. Ustiga chunki man o'tiribman. Ko'rib turibsizlar mana. Xullas, barchalarga tavsiya qilib qolamiz. Hozir men eshikdan tushaman. Eshikning tayidan ham olov yonyapti, o'z ustiga ham rasvor etil qo'yish to'kib, eshikni ham yoqamiz. Aka, ushlanglar, yiqilib ketmagay. Xo'p. Mana eshikdan tushamiz. Choynakni oling, keling, operator yaqinroq olib keling. Menga bering. Mana aziz domlashlar, quying rasvor etilni. Mana. Mana rasvor etil. Gugurt yoqing. Tezlashtiring. Mana aziz domlashlar, bundan ortig'i bo'lmasa kerak. Ko'rib turibsizlar, olovni yonishiga tagiga ham olov, ustiga ham olov. Ko'rib turibsizlar, eshik mana. Tutashiga ham e'tibor beringlar. Rasvor etil yonyapti, lekin eshik yonmaydi. Eshigimiz mana shu bilan sifatliligi birinchi o'rindaysizlar. Mana. Eshikni tayini ham ko'rsataman sizlarga, ustini ham ko'rsataman. Xullas, eshigimiz o'z sifatini yo'qotmaydi. Yangi texnologiya asosida ishlab chiqarilayotgan eshiklarimizga marhamat azizlar. Sifatini o'zlaringiz ko'rib guvohi bo'lasizlar. Xo'p, aziz obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, mana shu eshigimizni yoqdik, olov qo'ydik. Ana endi. Yana yoniga bitta eshik qo'ygan holatda mana shu yoqqanimizni, konteyner ustidan tashlaganimizni mashina chiqaramiz, Damas avtomashinasini chiqaramiz, sifatini sinab ko'rgan holatda. O'zlaringiz baho berasizlar. Qani ketdik. Xo'p. Mana bu endi haqiqiy eksperiment. Bismillahir rahmonir rahim. Mana. O'zlaringiz ko'zlaringiz bilan ko'rdingizlar. Eshikni chiqardik, mashinani chiqardik. Mana shu eshik ustiga mana izi ham turibdi, oldingi olov yongani. Xo'p, ustiga mashinani chiqardik. Endi menimcha deyman, bundan ortiq bo'lmasa kerak. Chappa qilamiz. Aha. Yigitlar chappa qaranglar. Bundan ortiq bo'lmasa kerak eshikni, buni nima deydi? Eksperiment qilish. Endi biz buni qilishimizdan maqsad eshigimizni sifatini ko'rsatib berish. Eshik sotib oladigan odam hech qachon bunaqa holatga keltirmaydi. Sizlarga tavsiya ham qilmaymiz bu narsani. Prosta biz o'zimiz uchun xaridorlarimizga eshigimizni sifatini ko'rsatib berish uchun mana shu eksperimentga qo'l urdik. Men o'ylashim bo'yicha bu yurtdoshlarimizga foydasi tegadi. Eshikni sifatini ko'rsatib berish maqsadida mana. Endi o'girdik bu tomoni bilan, ana endi mashinani tushiramiz endi. Mana shu mashinani. Ha, ko'tarilib ketmasin. Yo bo'lmasa. Aha. E'tibor beramiz aziz obunachilar. Mana. Xo'p, azizlar, mana eshikni men o'zim ko'taraman, mana.
Mana. Zina sinib ketdi mana beton sinni. Znaysiz aka betonlaringiz bo'lmaydi. Eshik betondan mustahkam ekan mana. Mana aziz obunachilar eshikni ko'rib turibsizlar. Eshik sinib hech qanday ana bo'lib ketgan emas. O'zining xususiyatini yo'qotgani yo'q. Mana shu eshik ham sotiladi azizlar. Qanday tepamiz? Mana ushlab turing. Yo'q. Buni o'z tepish boshqacha yo'lini qilamiz. Xo'p, buni qilamiz. Devon. Mana. Bahodir akamiz. Yana bir bora. Xullas, sifatiga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Eshikni suvga tiqamiz endi. Shu eshikni ko'rsatdik. Mana. Tiqib keling endi operator. Mana. Hech qanday o'zining sifatini yo'qotgani yo'q. Mana. Mana. Xullas, eshiklarimiz mana shunday sifatga ega. Mana aziz obunachilar, sizlarga zavoddan, skladdan ko'rsatamiz. Tayyor eshiklarimiz. Aka, zakaz bo'ladigan vaqtga tugab qoldi. Bir hafta 10 kundan keyin taxlab beramiz degan narsa muammo bo'lmaydi. Aha. Любой пайт сразу чиқорib berib yuboramiz. Обязательно. Dastavkalarimiz bor, xohlagan fason bor, bemalol Telegram orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali agar katalogni tashlab berasizlar, kataloglarimizni bemalol ko'rib, ma'qul bo'lganini o'zlari tanlashlari mumkin. Xullas, eshiklar yetarlicha bor. Zavodiga yetib kelib aytib o'tganimizdek, optim narxlarda birinchi qo'l mana shu yerdan eshiklarimizni xarid qilishingiz mumkin azizlar. Mana buni upakovka oldi jo'natamiz. Mana shunday upakovka holatida haqiqatda ham как положено magazindan oladiganingizdek chiroyli holatga xonadoningizga boradi. Ko'rib turibsizlar mana. Gap so'z bo'lish mumkin emas. Aka showroomga boramiz, xo'p desangiz hozir. Hozir boramiz. Kataloglar boravera 20 dan 30 dan ortiq. O'shalarni narxi bilan bemalol tushuntirib o'tasiz. Qani ketdik showroomga. Xo'p, aziz obunachilar, mana ko'rdingizlar, eshigimizni mana shu Stiglak kompozitni hausdan ishlab chiqarilgan eshigimizni ko'rsatdik sizlarga. Balandan tashadik, konteyner ustidan mashina chiqardik, tayiga olov yoqdik, ustiga olov yoqdik va suvga tiqdik. Xullas, tayyor mahsulotlarimiz, aytib o'tgan eshiklarimiz mana hozir showroomiga kirdik. Xo'p, aka bizga endi chiroyli qilib bir ma'lumot bering. Bu eshiklarimizning razmerlari qanaqa, qanaqa razmerlarni yasab berasizlar? Masalan, hozir ko'rib turibmiz, bir tavaqali eshik. Ikki tavaqali eshiklarimiz ham bormi? Xo'p, qayergacha dastavka bo'ladi? Narxlari qanaqa bo'ladi va garantiyalar qanaqa bo'ladi? Bu eshiklarimiz asosan dunyoning eng oldi texnologiyalari tayyorlaydigan mahsulotlardan ishlab chiqarilyapti. Xo'p, eng zamonaviy texnikalarga mana shu materiallar ishlatiladi. Stikla kompozit material deyiladi, karbon. Mana bu hozir ko'rdingizlar, masalan, zyurtorcha mana hozir ko'rdingizlar. Bu yoqib ham ko'rdik, tashab ham ko'rdik, mashina ham chiqarib ko'rdik, ustiga sakrab ham hammasini suvga ham tiqib ko'rdik. Bu hech narsa bo'lmaydi. Bu yonmaydigan, bu sanitariya holatda talablariga javob beradigan, har qanaqa texnik holatlarga javob beradigan eshiklar, protoudarni. Juda mustahkam eshiklar. Hali bu O'zbekistonga, daje O'rta Osiyoga hali bu eshiklardan ishlab chiqarilgan, ishlab chiqariladi degani yo'q. Hech kim bizdan boshqa hozir mana shuni yo'lga qo'yganimizda bu eshiklar hozir juda ham mana xalqimizga manzur keladigan narxlarda biz ishlab chiqaryapmiz. Mana ana bu eshiklarimiz ichki xonalarga qo'yiladigan eshiklar bular. Mana bularni yana paltara eshiklari bor. Paltara degani 1.5. Keyin duxtavrni eshiklarimiz bor. Duxtavrni degani bu ikkita eshik. Katta eshiklar bu. Masalan, to'yxonalarga qo'yiladi. To'yxonalarga, kattaroq maishiy xizmatlarga qo'yiladi. Uylarga, mana uylarni asosiy kirish eshiklariga. Aha. Mana shu podyezdlarga qo'ysa bo'ladi. Podyezdlarga mana bu o'zining nalishiklari bor, mana yon tomoniga qo'yiladigan. Bular ham stikla kompozit materialdan ishlangan narsalar bular. Ya'niki ramka.
ramkalari mana shular ham mana nalishinglari mana hozir bunga hozir yuqorisiga nalishlik qilganmiz da bunga mana ishlab chiqarib beryapmiz hozir mana yaqinda uj boshladik korona degan narsalari bu korona yuqorida korona qo'yib buni ya'niki toch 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 chiroyli holatga turadi chiroyli holat qilib qo'yiladigan nimalarni ham ishlab chiqaryapmiz qo'yib aka bu gullarni ko'rib turamiz operator yaqinroq olib kelib ko'rsating bu gullarimiz chizilgan emas bu zavodskoy bo'rtib chiqarilgan bu gullarimiz mana e'tibor beramiz bo'rtib chiqqan gul bu prosta tak oddiy nimaga devorga nima deydi chizilgan emas yana bir tomoni bor yana bir tomoni bu mana bu narsalar bular hammasi yaxlit holatda mana bu gullar bu nima ishlab chiqariladi birga ishlab chiqariladi birga ishlab chiqariladi bu adelni yoki bu adelni emas bu yaxlit holda quyilib taqlanadigan narsa bo'ldi men tushundim asosan bu nimaga biz asosan qo'l mehnati ko'p ishlatamiz aka ilgarilar bilsangiz agar yog'ochdan eshik taqlanardiyu mana bu rekalari alohida qilinib mayda mehcha bilan yopishtirib chiqarilardi unaqa holat emas bu hammasi yaxlit holat bunga unaqa emas xo'p endi qarang eshikni mana ko'rib turibmiz tashqi ko'rinishi buni hozir ichkari tomoniga ham xuddi shunaqami mana mana aziz obunachilar mana ko'rishlaringiz mumkin ichkari tomoni ham mana yaqinroq olib keling bo'rtib chiqqan gul mana bu zavodskoy bo'rtib chiqqan bu xo'p mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar mana bu rekasi deymiz endi mana bu gullari va umumiy hammasi birga zavoddan chiqadi bir xil bo'lib yopishtirilmaydi xo'p aka endi aytdik ikki tavaqalik xo'p mana shunday bir tavaqalik razmer aytgan razmerini yasab berib bilasizmi yasab berib bilamiz masalan kimgadir 90 kerak kimgadir 120 kerak bitta tavaqalik bo'lsin 120 bo'lsin degan nimalar bo'ladi talablar bo'ladi buni ham qilib bera olamiz to'g'rimi qilib berib bilamiz xo'p dostavkamiz qayerdan qayergacha dostavkamiz o'zbekiston territoriyasiga обязательно dostavkasi xudo xohlasa 12 viloyat bo'ylab dostavka qilib berib bilamiz dostavka qilib berib bilamiz nasib bo'lsa kanalim nomidan kelgan obunachilarimizga tog'a bir chiroyli bir chegirmalar qilib nasib bo'lsa chegirmalar qilib beramiz endi man aytadiganimki bu yer zavod zavod birinchi qo'l уже qo'yilma qo'l emas ikkinchi qo'yil uchinchi qo'yil emas birinchi qo'yilga o'zi shunaqa ham bozor magazin narxidan arzon olinadi bu yerga o'zi xo'p narxlari qanday bo'libdi tog'a endi buni narxlari hozir bularni narxlari kvadrati 1,550,000 1,500,000 kvadrati bitta eshigimiz mana shu taxminan mana shumi yo bunisi nechi kvadratdan iborat mana shu eshigimiz bizani mana shu eshigimiz 1,8 1,9 2 yaqin bo'ladi xullas 3,000,000 yaqin bo'ladigan bitta eshigimiz to'g'rimi tog'a 3,000,000 shu holatda bo'ladi endi zavod zavod tarafdan siz именно mana shu eshikka necha yil garantiya berasiz bu eshiklarga garantiyasi juda ham uzoq berib bilaman unga ishonchim komil mana oldin ko'rsatib o'tganday qanaqa hollarga soldik buni shunday buni agar yo temir bo'lganda edi metall bo'lganda edi уже qachonlar titilib qayrilib pachoq bo'lib yaroqsiz holga kelib qolgan bo'ladi hozir mana hozir eksperiment qilgan eshiklarimiz borku спокойно olamanda bo'yoqqa tiqib bo'yoqlab qaytib sotish iloji bor qaytib ishlayveradi bular shunday uzoq yillar xizmat qilib beradi uzoq yillar xizmat qiladi 100 yilgacha ham xizmat qilaveradi bu shunaqa narsa termit shunga o'xshagan narsalar hech narsa bunga ta'sir qilmaydi issiq sovuq yomg'ir yog'sa shishib qolib unaqa narsa unaqa narsa bo'lmaydi xudo ko'rsatmasa endi bo'lmasin ham bu bo'lishi mumkin yong'in chiqib qolgan paytga ham birinchi navbatga eshik ochilib eshikdan kiriladi azizlar shu momentga to'g'ri eshik ochiladi eshik yonib ketmaydi xuddi shunday mana endi bo'lmasin ham endi nima deydi avval Alloh shu sababdan keyin yana bir tomoni bor mana u mana med sentrlarga bolnitsalarga mana bunaqa narsalarni qo'ysa agar спокойно sanitariya talablariga javob beradigan eshiklar bular hamma vaqt yuvib любое время yuvib bemalol hech qanaqa shishib ketadi mdfga o'xshab yo yog'ochga o'xshab xususiyatini osilib qoladi xususiyatini o'zgaradi shishib ketadi degan unaqa vaziyat bo'lmaydi bemalol suvni sepib moshinni yuvganda yuvaverasiz to'g'ri man bir narsaga nima bo'ldim endi o'zimiz o'zbekchilikka baribir borku aka xotini bilan tortishib qoladi kelib alamini eshikdan oladiku mana bemalol xohlaganingizdan xuddi o'shanga o'xshab kelib akalarimiz alamini eshikdan olsa ham bu eshik turib beradigan eshik mana mana hozir eksperiment qilishimiz mumkin shuni qilaveramiz deysizmi mana qo'yinglar sindirmaylik to'g'ri yo'q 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 tars qilib bemalol
Mana hozir olib qo'yamiz, mana bu tekisroqda qo'lingizda shilmasin degan maqsadda. Mana men urib ko'rsatganman, mana qo'limda nima qilgan shilganlar bo'lsin. Akalarimiz. Endi qo'yam bir nima deydi? Ko'rsatib beramiz eshigimiz sifatini. Keldiz. Yangam eshigi ochmadilar. Ha. Nima qilamiz? Urasiz. Eshikni uramiz ana shuna. Aynan. Uramiz ana shuna gumlatib. Ana. Ana. Bo'ldi, qo'llasrang. Mana. Aziz obunachilar, bu realni bo'ldi. Xuddi shunga o'xshagan eshik kirib ketib, yo'q, unaqa narsa. Sinib ketib, bunaqa narsa bo'lmaydi. Mana men o'zim MDF ishlab chiqarganman, yo boshqa narsa ishlab chiqargan. Bizlar ustalar-ku, bizlar ko'p chaqiradi, mana eshigimni ta'minlab berdi. Ha, desa, aka, bir to'yga boruvdik, ichib kelavdik, bir jahl ustida bitta bir eshikni teshib qo'yildik. Ha, ta'minlab. Degan bu holatlar bo'ladi. Bunda unaqa holat bo'lmaydi. Aha. Xuddi shu uchun azizlar mana realni mana shu yerni o'ziga ham eksperiment ko'rsatdik. Xo'p, to'g'ri, endi bu eshiklarimiz bizga glavni eshiklarimizga deylik. Mana bu tomondagi eshiklarimiz bu xonadan xonaga ajratuvchi eshiklar. Xo'sh. Mana rangi ham teng bo'lib oq, uyini ichiga ketadigan eshiklarimiz. Bu fasonlarimizdan ham bemalol yasab beramiz. Bular hozir shu turishiga nechiga nechta to'g'ri? Hozir bular 2ga 80 shu holatiga. Aha, standart. Standart 2 ga 10 ga 90 ham qilib beramiz. 2 ga 10 ga 90. Undan ham ziyod 2 yarim gacha bemalol qilib berib bilamiz. Lekin ranglari ham haqiqatda ham chiroyli, zamonaviy. Mana shohona ko'rib turibsizlar. Xuddi shu. Eng zamonaviy. Uyingizga endi bunday bo'ladigan bo'lsa, uy quradigan bo'lsak, bir marta eshik olamizda. Shunday. Magar agar shundan eshik oladigan bo'lsak, tamom. Eshik olishni unutamiz. Xuddi shunday. Xudo xolasa farzandlarimizgacha xizmat qilib beradi azizlar. Bu eshiklarimiz mana. Mana tashqari eshiklarga mana ani bularni qo'yamiz. Qo'ysa bilardi mana tashqari kirish eshiklariga mana. Buni haqiqatda ham to'g'ri aytdingiz. Masalan qishloq sharoitlariga masalan uyimiz oldiga navis bo'lmasligi mumkin. Oftob tushishi mumkin. Qishni kuniga yomg'ir bo'ladi. Xabaringiz bo'lsa o'tgan yil qishga bir hafta o'yin kun devorimizga muz turdi. Shunday momentki eshikka qilt etmaydida shunday vaziyat bo'ladigan bo'lsa ham. Ana shunday. Hech qanaqa ta'siri yo'q ularni issiqda, sovuqda. Bo'ronni ham hech qanaqa ta'siri yo'q. Xullas aziz obunachilar, mana bu yon tomonda ham ko'rsating operator, bu tomonda ham mana katalog tashab beriladi, to'g'ri, oladigan mijozlarimizga kataloglarimiz tashab beriladi ijtimoiy tarmoqlar orqali. Ekrandagi nomerlarga aloqalashsangizlar, sizlarga tashab beradilar. O'zingizga yoqqan fasonni olasiz, tanlaysiz va shu eshik necha ish kuniga masalan O'zbekiston bo'ylab dostavka qilib beriladi, to'g'ri? Mana shu agar zakazlarimiz bo'lsa undan oldin, o'shanga qarab biz vaqtini belgilab beramiz. Xo'p, masalan bir haftaga, 3 kunga zapas eshiklarimiz bo'lsa sirozi ham berib yuborishimiz mumkin. Agar o'shalarga talabiga to'g'ri keladigan eshiklarimiz sklad tayyor bo'lsa, deng. Tayyor bor, hozir ham bor, ana ko'rsatib o'tdik. O'shalarni hammasi chiqarib berib yuborishimiz mumkin. Agar eshitirsangiz, eshigingiz agar standart bo'ladigan bo'lsa, tayyor bo'ladigan bo'lsa, siraz chiqarib yuboriladi. Endi biz masalan Vodiydan yoki Qoraqalpog'istondan ishlab chiqarilayotgan joy bu yer Navoiy viloyati. Navoiy viloyati Konomex tumani. Konomex tumani. Endi aka, to'lovni qanday qilamiz? To'lovni perechisleniya. Perechisleniya yo karta orqali keling. Yo karta orqali keling. Ish boshlashdan oldin ma'lum bir foizini olasizmi yo uyga borib tushgandan keyin olasizmi? Yo'q, ish boshlagandan keyin ma'lum bir foiz olinadi-da. Zakolat deyiladi. Zakol eshikni taxlab, hammasini ko'rsatamiz-da. Sifatini aytgan talabiga asosan taxlab, talabiga mos kelsa, ana qolgan to'lovini qilib olib ketadi. Shuna. Uning primerdan taxminan bir 30% olinadi, 30% 40% boshidan olinadi. Pul tushgandan keyin sizlar ishni boshlaysizlar. Boshlaymiz. Ishni boshlanadi. Xullas, cheklanmagan miqdorda bemalol yasab berib bilamiz, to'g'ri. Va tadbirkor akalarimiz, domchilar, masalan, firmachilarni bemalol tavsiya qilib qolamiz va barcha viloyatlardan eshitirsa sotadigan akalarimizni dillerlikka taklif qilsak ham bo'ladi, to'g'rimi, to'g'ri? Bo'ladi, bo'ladi. Masalan, men Buxorodaman. Men Buxoro viloyatini dillerligini olsam ham bo'ladi, masalan. Men o'zimga primo boradi va men o'zim o'sha yerdan turib sotaman. Agar shunaqa tashabbus bilan chiqadiganlar bo'ladigan bo'lsa ham marhamat. Cheklanmagan fasonda, cheklanmagan miqdorda dostavka qilib etib beriladi shu magazinizgacha yoki nima deydi, do'koningizgacha etib berib tushiriladi. Xullas, ishlayman deganlar bo'ladigan bo'lsa, marhamat, vaqti keldi. Mana imkoniyat, mana shu eshiklar bilan
şu eşiklerini özünüzün vülayetinizdeki dillerliğini oluşuz mümkün. Kırkmazdan durup siz hem garantiye verirsiniz, hakemiz hem garantiye verirler. Eşikke. Merhamet bir kilip görseniz, eşikini ana ondan ki dillerliğini olamam deseniz, hiç kaçın sizin uyaltırmaydı. Yani hem yurtlarımızda etmek için ki bu eşiklerini taklaş için biz juda katta mashaqqatdan bu narsani taqlashdi yo'lga qo'yganmiz. Juda katta asosiy qo'l mehnati. Juda katta mehnat talab qiladigan ishi bu asosiy qo'l mehnati. Ishim bo'yicha uje 1 yilga yaqin to'g'ri bu sohaga ter to'kkansizlar. Juda ko'p. 1 yilga yaqin aziz obunachilar buni ipidan ignasigacha o'rganib mana shu holatga keltirgancha teng bo'l yangi texnologiya akalarimizdan boshqa mutaxassis O'zbekistonda yo'q. Bunu chet davlatlar bilan hamkorlikda ishlab, Pokiston bilan maslahatlashib, ana undan keyin bu narsani yo'lga qo'yilgan. Asosiy mahsulotlari bilan Eron Turkiyadan keladi. Ha, nimalarimiz? Seriyolarimiz. Seriyolar. Ishlab chiqariladigan nima mahsulotlar Turkiya Erondan, asosan Turkiyadan keladi. Ha, xomashyo Turkiya va Erondan keltiriladi azizlar. O'zlaringiz ko'rib guvoh bo'lasizlar. Xullas O'zbekistondan hech narsa nima qilinmaydi, prosta O'zbekistonda bu narsa ishlab chiqariladi. Xullas to'g'ri menimcha videomiz obunachilarimizga tushunarli bo'ldi. Eksperimentni ham qilib ko'rsatdik. Mana katalogni ham ko'rsatdik. Shu katalogni ham ko'rsatdik. Tayyor mahsulotlarimiz, eshiklarimiz va fasonlarini ham ko'rsatdik. Bundan menimcha ortiq bo'lmasa kerak. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Mana ana bular yaxlat narsalar. Kimdir o'ylashi mumkin, buni roverda chiqargani yo tayyor olib yopishtirgan. Yana qaytarib aytaman, tushunmasligi mumkin hamyurtlarimiz. Bu narsa o'zi quyma holatda, bu yaxlat holatda mana birga chiqadi. Birga chiqadi bular. Hammasi yaxlat holatda chiqadi. Qo'parilmaydi. Qo'parilmaydi. Buni rover texnologiyasi buni ishlab chiqarib bera olmaydi buni. O'sha aytmoqchi to'g'ri. Ilgari bu narsa alohida mayda mehcha bilan yopishtirilardi eshikka. Ha. Lekin hozir birga ishlab chiqarilyapti. Birga ishlab orasiga stigi yo'q azizlar. Stigi yo'q bo'lmaydi. Hech qanday birikkan holatda ishlab chiqariladi. Aziz obunachilar, barchalaringizga mana shunaqangi sifatli, qo'y puli yengilroq, arzon va nima deydi, umrbod desak ham bo'ladigan garantiyasi bor eshiklarimiz tavsiya qilib qolamiz. To'g'ri, zamoga ham qo'shib beramizmi, nima qilamiz? Yo'q, hozir biz zamogini nima qilganimiz yo'q. Zamogini o'zi qo'yadi. Nima deganda, har bir nimani o'zini tabiga o'tiradigan zamoglarini qo'yadi. Ha, o'ziga yoqqan. Har bir klient o'ziga tabiga yoqqan kelgan zamoglarini qo'yadi. Agar tabiga yoqqan zamoglarini nima qilsa, agar zamog qo'yib ham berishimiz mumkin. Shunday. Ulushi o'zlarini yurtlaridagi, o'zlarini yaqin atroflaridagi qurilish materialidan zamogni olib turib o'rnatsalar bo'ladi. Bo'laveradi. Mana azizlar, xullas sami glavni aka, men bir narsaga e'tibor beraman. Eshikni ochib yopgan paytga как раз shu masalan, maishiy xizmatlar masalan, aytaylik, obshi balisalar, shuni eshik ochib yangi narsa tegmay turadi, 3 yildan keyin eshik tegib, polga tegib. Unaqa holatlar bo'lmaydi bunga. Unaqa holatlar bo'lmaydi mana. Men aytmoqchimanki, balisalarga hali bu narsani nima qilsa, agar balinsalarga bu ayrim joylariga temirdan tavsiya qilinadida qo'yiladi. Bu temirni hech qanday temirni ishlatishda hojat qolmaydi unaqa joylarda. Ekologik toza. Ha, qanaqa shaklda bo'lsa, qanaqa ko'rinishda bo'lsa taqlab berib bilamiz. Shuning bilan videorolimizni yakunlaymiz azizlar. Kimga agar qiziqqan savollar bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqib bog'lansangizlar, akalarimiz to'liq ma'lumot beradilar. Sotib olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, marhamat, aloqaga chiqinglar. Realni olmoqchiman deganlarga akamiz aytganlaridek, zakolat tashab beriladi va ish boshlanadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.